Assalomu alaykum. Avtoshahar va Zohir Domuz kanaliga xush kelibsizlar. Men Azizbek Qodirov. O'rtoqlar, bizda mana shunday takliflar ham bor. Mana tayyor sahna ekan o'rtoqlar. Mana o'sha yig'iladi, tuzaladi, yig'ishtiriladigan to'yxona xullas o'rtoqlar. O'sha nima deyish mumkin? Sotilar ekan o'rtoqlar. Sotishdan maqsad Xo'p, o'zlari Rossiyada ekanlar. Buni yuritadigan odam yo'qligi uchun sotaman deyaptilar va pul zarur menga deyaptilar. Shunga mana shu sahna sotiladi. Hozir qisqacha informatsiya beraman. Ha, o'sha to'y va bazimlarga xudo xolasa mana xarid qilsanglar, zakazlar tushib tursa mana bemalol. Bu ham bitta biznesda. Xo'p. Xo'p, ma'lumotlar egalari aytganlar bo'yicha sizlarga yetkazib boraman, yetkazaman. Mana uzunligi 22 metr ekan o'rtoqlar. Uzunligi 22 metr, eniga 6 metr ekan. Xo'p, tent, stol va dasturxonni almashtirilgan, yangi qilib almashtirilgan ekan. Pardalarigacha yangi qilingan ekan o'rtoqlar. Hamma qulayligi bor ekan, hamma do'stlari bor, qozon, o'choq, idish tovoqlari ham bor. Xo'p, dasturxon hatto qo'l yuvadigan, o'sha qo'l yuvadigan kurasigacha ham bor deyishyapti. Xullas, hamma qulayliklari bor ekan to'yxonada. To'yxonada nima bo'lsa, hammasi bor bunda ham deyishyapti. O'sha kelin-kuyovlarning oyog'ining tagida o'sha palos va haliga sahnada raqsga tushadigan joyda ham o'sha paloslari ham yo'q. Bor ekan o'rtoqlar, hamma qulayliklari bor ekan deyaptilar. Shu o'rtoqlar, sotishdan maqsad pul kerak ekan va o'zlari Rossiyada ekanlar, shunga sotmasam bo'lmaydi deyaptilar. Narxlarni aytib o'tsam, 5000 kelishlar deyaptilar, 5000 kelishlarda. Telefon raqamlari mana turibdi o'rtoqlar, 94-94lik 060-05-90 ga murojaat qilasizlar. Yana informatsiyasini qaytarib o'taman o'rtoqlar. Uzunligi 22 metr, eniga 6 metr ekan. Tent, stol va dasturxonlari almashtirilgan, yangi qilib almashtirilgan, pardalarigacha yangilangan. Hamma qulayligi bor, qozon, o'choq, idish tovoq, dasturxon, hatto qo'l yuvadigan o'sha kurasigacha bor deyishyapti. Hamma qulayligi bor, to'yxonada nima bo'lsa, hamma yo'g'i bor ekan. Kelin-kuyovlarni o'sha oyog'intaydi paloslari va sahnadagi raqsga tushadigan o'sha paloslari ham bor ekan. 5000 dollar kami bor, kelishamiz deyaptilar ekan. Pul zarur, sotishim kerak deyaptilar. Andijondan ekanlar. Xullas, informatsiyani berdim o'rtoqlar. Telefon qilinglar, mana yoqsa mana xarid qilib, maza qilib mana o'sha nima deydi, biznesni qilaveringlar. Xullas, bizga ham like bosib qo'yinglar kanalga o'rtoqlar. E'lon beraman deganlar bo'lsa, mana e'lon uchun telefon raqamlar, bemalol e'lon beringlar. Mana kelishib, xudo xolasa e'lonlaringni chiqaramiz reklamalaringda. Xo'p, sizlar bilan mana ko'rishguncha o'rtoqlar, like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar o'rtoqlar. Ko'rishguncha.